ozarbayjon prezidenti ilhom aliyev davlatimiz rahbari hamrohligida toshkent shahridagi texnopark faoliyati bilan tanishdi bugun ko'ksaroyda bo'lib o'tgan muzokaralarda ikki mamlakat o'rtasida sanoat kooperatsiyasini kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi yurtimizdagi erkin iqtisodiy zonalar texnoparklar buning uchun qulay maydon poytaxtimizdagi texnoparkda umumiy qiymati uch yuz oltmish besh million dollarlik o'n yettita loyiha yo'lga qo'yilgan bugungi kunda shundan o'n uchtasi ishga tushgan bo'lib elektron gaz hisoblagich muzlatgich sanoat konditsionerlari va sovutish tizimlari lift va ekskalatorlar suv nasoslari eshik va derazaromlari uchun aksessuarlar yasalmoqda bu tovarlar xorijiy brendlar nazorati ostida tayyorlanishi bois mintaqa bozorlaridan o'rin egallamoqda bu yil izolyatsiya mahsulotlari suv isitish uskunalari oshxona texnikasi korxonalari hamda logistika markazi foydalanishga topshiriladi ozarbayjon prezidenti va mehmonlarga bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning afzalliklari haqida ham so'zlab berildi davlat rahbarlari sanoat sohasi mutasaddilariga birgalikda ishlab qo'shma loyihalarni amalga oshirish sanoat kooperatsiya va savdoni kengaytirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi